Шакуры Бульда, да? Димак Машу, японский журналист, Япониядан Белоруссияга борып, айна узы кузлары белән курай чи, нима кандай булыяпты дип, борды, курды, мана хавас кылып, мана җаваплар бирыяпты, да? Ваша хакыйкаттан бу яңгы асырыга, асырдагы яңгы инновацион технология икән дип. Хәле һич ким шундый күренмәгәнләр, һәм ичидәге оша нима дисәм булады. Шу узы кашфият, узы шунча дәрәҗәгәчә инновацион, мана уже хавас булды, да? И маша журналист әйтә, мана узы белорусский журналист әйтә, хакыйкатта агар Япония журналистлар шундый хавас булып яптылар, да? Ошонака кашфиятларныки мамлакатыны. Оша без ондан хурсанбыз, гурурмыз дип әйтә. Хакыйкатан бутун дөньяда скайвей кадам ба кадам оша ривоҗланыяпты ва бездән боғлик қанча көпрәк адамларга буның хакыда еткәзеп бирәмез, шунча тизрәк ошо буюк максадымызны ирешәмез, шунча тизрәк Skyway курылышны биткәзәде ва бутун дөньяда курылыш башлап, файдаланыш башланады, и кием безгә акция егәләргә дивидендлар ям төшә бирәде ва бутун дөнья анча мана бутун ер сайорымыз анча тозарок, иркирок, нафас алыш башланады. Ва албатта молияви вазиятыгы Skyway азаларга анча тасыр кылады. Билесезләр да, чөнки хакыйкаттан уша безне Анатолий Юницкий генеральный директорымыз асоси максадыны мана строй Skyway спасай планету, уша Skyway-мызны курин ва бутун дүйнөмүздү куткарин, ер сайорумузду куткарин деп ва албатта экинчи максады эмнеди? Оддий инсонуныян бой кылыш, бой катарларга кыртыш. Оддий мана бүгүн битте кадам кылып, Skyway-ге ривожланышыга сармай, ривожланыш үчүн сармай маалым бир кысымныян тиклап, демек краудфандинг оркалы эртеге индинге мана бойлар катарыга кыриш, да? Инди кандай кылып уша пул купайтырса буларкен, нема үчүн кимдирди пул, нема кылсаям булмайапты, да? Масалан, вахималар, куркуулар хакыда, машу максатларын ирешиш хакыда, буну ян бүгүндеги вебинарыбыз охырда айтабыз, шуның үчүн охырге кече турин, чыгып кетмә, интернет булса, булмаса, харакат кылыйң, муну тугрылашыга да, ва оша дима башлайбыз. Нимага дурыш? О, прическа. Сочим ям турды шуны хавас кылып. Хоп, демак, Skyway белән буюк максатларга сары презентациямыз башлаймыз. Хуш келипсизләр. Сауалларыгыз булса, мархамат, чатымызда юзин. Буның хакыда вебинар пайтта айтамыз. Яна битте нәрсә айтып куя. Көпчелек чатыда языпсыз. Нима кереге бор вебинарда катнашыш узы чатыда җавап бирсәңгез булмайдымы дип әйтәптләр. Агар оша вакытларыгыз юк, вебинарда катнашыш бу оша демак шу чатыдагы катнашканны кайрга без ссылка җонатык да Skyworld Community уз. Оша ердә башыдан шунча еллар дәвамында бер хил сәвәләргә һәр сапар җавап биргәнбез. Кие уйлап турып, карар кылды. Бер хил сәвәләр барыбер бирәпсезләр. Миңләп миңләп һәр сапар уны язып. Агар даже битте сәвәлгә 1 дакика ажыратып, 100 та сәвәләргә уже 1,5 сәгать кетәркән, бер хил сәвәләргә нимәгә кирәге бар шунча күп вакытын ажыратыш. Бу беренчесен. Икенчесене күреп, оша укып чыгып битте җавабыдан күрә, бутун вебинарда анча толярок җавап бирсә буларкен дип, бундан күпрәк файдасы булады. Плюс менә бер денеге бер канча адамларга, бер хил бердегән сәвәләргә, бер денеге бер дә вебинар пайта җавап бирсә арзыйды. Ва яна битте нәрсәсене. Сезне тәклиф кылган инсон чатыга, да, менә бүген ямыша язып куйдым. Оша устозыңгыз хисабланады. Шу устозыдан агар бездән чатыда сәвәлгә җавап алмасагыз, вебинарда катнашышка имкон агар юк булса, мархамат узыңгыз устозыңгыздан сурасаңыз, ул сезгә җавап бирише шар. Агар узы җавап бирә алмаса, уны мана вебинарда катнашышка тәклиф кылыйм, талап кылыйм. Мана мине Skyway-га алып килтердегез, һич нәрсә төшүнтер бирә алмадыгыз, мен төшүмәймен. Пока сезгә ишенеп кушылдым, ләкин сәвәләремгә җавап алышым хохлаймын. Агар төшүнтер бирә алмайсыз,
вебинарга боринг, Надежда Ванвар ака сізге хаммасы түшүнтүрүп берди. Кийин менге жеткизип берасыз дейсиз. Буям сізге имкония. Ва яна битта нерсесин айтып койдум. Чатыда бошудан окуркегече окуп чыксаңыз, берилген саболарга хоттиржам жооп топасыз. Факат бунга бир нече саат ажыратасыз. Мындан көрө вебинар ар сешамба саат 10:00 болуп, атыги бир саат ушул жерде мана берди хам Skype хакыда маалымат берипмиз, хам саболарыңызга жооп берипмиз да, хам видеоларны, яңгылыктар хакыда көрсөтүпмиз да, хам ушусуну балки кимдирне таклиф кылсаңыз, улар сизге бир орто саболарны беришиден алдын уже жообуну билишиңиз мүмкүн. Мына жерде катнашып, түшүнүп да, ва ошо психологик маслахатларны кошумча кошулуяпмын. Ошо билесизлер, мен психолог мутахассислигим. Шуның үчүн кандай кылып Skyway азаларыбыз, Skyway Өзбекстанда тезрөк ривожланышы үчүн нима кандай психологик жардам керек болса, мына шу маслахатлар бирге ям кушулушка Karor qildi. Ancha ko'p odamlarga foydasini bo'lyapti. O'zini komandaga yangi a'zolarni qo'shilish, odamlarga Skyway haqida yetkazib berish. Agar odamlar birorta nima shikoyatlar bilan, e'tirozlar bilan javob qaytaryapti, qanday qilib ularga ekologik ravishda to'g'ri javob berishda? Ham mana shu berdagi Skywaydagi karyerasini pog'onasidan ko'tarish ancha ko'p narsalarni sizlarga tushuntirib beryapmiz. Mana bugun biz maqsadlar va vahimalar va quvvatlar haqida ham gaplashamiz. Ya albatta Skyway haqida ham gaplashamiz. Shuning uchun oxirigacha turing. Atigi bir soat o'zingizga hayotingizda ayanmasdan, qizg'anmasdan ancha ko'p ishonaman, umid qilyapman. O'zingiz uchun foydasini olasiz-da. Shuning uchun nargi safar odamlarga tanishlaringizga ham o'sha taklif qilsangiz и оларга буни ҳам етказиб берсангиз, силкисини олар ҳам қизиқиб қўшилса бўлар экан. Қўшилса, сизни командангизга қўшилади. Командангиз секин-секин катталашса, сиз ҳам поғонасидан кўтариб, лидерга, етакчига, топ-мастерга ҳам кўтарасиз-да. И албатта бонусларга эга бўласиз ва албатта қанча кўп одамлар азолар Skyway-ге қўшилса, Уша Skyway тезрок биткезади, да, уша инвестиция сармайи купайып, уша етарли маблагыны топланып, и уша тезрок уша 15-нче этапны тугайды, ва тезрок уша махали, да, лойхаларга өтө берди, ва ар бир мамлекетлерде ким предзаказ кылганлар курулуш башланады. Шуның үчүн уша албатта иложи боюнча атрофтагы инсонларга канча эрте, канча чакырсаңыз шу Skyway-имизге шунча тезрок хаммаларыбызны вазиятыбызны жакшылыкка өзгөрүш ундан ам өзгөрөдү да жакшылыкка. Яна бир нерсесини сизге атайлап айтылмасам, көп коймасам болмайды. Якында мана видео чыкты да мына шу Skyway-дагы жүдө буюк жетекчи бор, Кристиан Амбассадор да эмне элчи Канада ишлайдыган да инсон өзү Бельгияда жашаган, лекин качан Skyway хакыда ишти, Skyway-ге кушулду, өзүнүн лавозудан ямыша, как это, неме десем болады, кыскартырып, ушу воз кечип демейбиз, потому что баарыбир алоокада колду, хаммасы нерсесин кылды, лекин асосан бутундай өзүнүн вактларын козыр Skyway-ге багышлайды. Айнан шу Skyway Африкада ривожланышы үчүн козыр ушу Skyway-ге Африкадагы 6 мамлекетлер кушулганлар биргеликте хамкорлукта шугулданыптылар. Тезрок ушу Skyway ушу жерде курулушу үчүн. Мана аталып жанындагы шаржадагы расымны көп койдум. И мана сизге жаздым жетекчилер гоя менен интилдигонлар, гоя менен рагбатланадыгонлар, да? Йонганлар, ушу жетекчилер. Мана Африкада Кристиан да уша амбассадор деген как элчи ханада ишлейдиган инсон ама шу шаржадаги мана и өзү бүтүн дүйнөдөгү мана Анатолий Юницкий бүтүн гоясын мана кандай кылып бүтүн дүйнөсүн мамлекеттерин анча көп инсонлорун жөндүрдү. Шуның үчүн агар сиздин хаятыңыз амбассадор Skyway да амбассадор Skyway хоп уша канча даражагача мана сиз элчиси элчихонун вот шунда хоп элчиси да элчихонада чун ишламасан лекин анча көп уну айтыптыки что шунча унга тагдыр
ва худо шунча мухим, қадрли, респектабельный инсонлар жонатыпты, керекли инсонларны хайотыда жонатыпты, и мана хакимиятыге кирышыге ишкилар очылады, да? Шуның үчүн мана Африкада ям Skyway тизрок ривожланышы үчүн ошо юллар очылыпты, да? Чунки ичида гоя белән йонияпты. Мана агар сезнең хайотыңыздагы такой, как нима? Кульги рангли, не мали лады, куль рангли, серый цвет, да, уша рангли и мас, казакарли и мас, хамы лар кун лары бырхыл геокшайды, кувончсыз, мана, йон мас там, уша яша сангыз, димак, ичингызда гоя етмаяпты, ичингызда максат етмаяпты, айныкса бую кроп, катарок максат етмаяпты, агар сіз уша сына узыңыз учун топ сангыз, уша гекарап юр сангыз, хайратланасыз, узыңызга ям атроф деген сонларга канака кылып йорух исык болар экен. Масалан сиз агар узыңыз холодильник окшап, музлаткыч окшап, кондиционер окшап болуп кетсаңыз, башкаларны исыклатай десеңиз, йорух кылай десеңиз, эплей алмайсыз. Наоборот, музлайдылар, кейин сизге ям худда шунака собук мунасабат билдирели. Качан эсе сиз ичиңиздан йонуяпсыз, йорух болуяпсыз, куёшка окшайсыз. Уж атрофдаги инсонлар наоборот сизге тортады, ёныңызды булышыны хохлайды. А уша сизге карап хаваз кылып, биз ям шунда окшашны хохлаймыз дейдилар. Чунки ичиңизде мана уша куёшча турупты, ичиңиздеги гоя, сизни ёндырдыган гоя, ёндырдыган максат турупты. Мана уша Анатолий Юницкий 70 ёштан өткөн уже инсонуны, лекин карасаңыз ёнып-ёнып гапырды, ёнып-ёнып яшайды ва бутун атрофдаги инсонларны йондырып, мана бутун гоя белән бутун ер сайорымызга тәсир кылыпты. Анча мамлакатларыбызны үзгәртирәпты, хаятларыбызны үзгәртирәпты. Битта инсон хакыкаттан шунча дәрәҗәгәчә етәкче. Чөнки ичидә куёш оқшап йондырды. Чөнки үзене гоя белән буюк максаты белән үзене йондырды. Худда шунака мана амбассадор Кристиан Янушасыны шундай йонып, бутун Африкада бу курулсун деп хохлайды. Билесизлер, Анвар ака Расулов ям Узбекистанда худда шунака куёш окшап, бутун Узбекистанда бу ям ревожлансун, анча харакат кылып, мана даже хакимиятыдан адамларыны уша Марина Горки Белоруссияга алып кетти, уша саяхат кылды, уша жерде Белоруссияга барып, өткөн жылда и анча көп хакыкаттан хужетлерни тайярлап, анча катта иш кылыпты. Өзбекстанды буям содур болгонуна үчүн, амалга ашырганына үчүн. Минаддорман сизге Анвар ака. Сиз ям биз үчүн ям куёшка окшоп йондурусуз. Качан даже өзүбүз таслим болушуга тайяр болсоям, сиз менен гаплашып, сизни уша көрүп, сизни бир гап иштип ям уже сезиятты да, йорук болуп калды и хакыкаттан йонуп давамысыны кылыпмын. Шуның үчүн мана яна битте изботуну мана тануяпсызлар вебинардаги катнашуучулар, туура. Хакыкаттан бу шундай гап. Бу яна биттесини сабабыны, немеге айнан вебинарда катнашыш керек. Чатыда дейлүк, сиз берилген саволга жооп алдыңыз. Бу куруп жооп, куруп сөздөрү. Вебинарда катнашкан инсон, машу общийдеги жамиятыбызныки, мана вебинарда катнашуучуларныки куватыны сизге ям утуп кетеди. Биргеликте машу куватыны купайып, хаммалар как будто оркада канатлар ям пайда болуп, олга деп максатка сары, фараон хаётуга сары юрамыз. Чатыда просто жооп алдыңыз, чыгып кеттиңиз, лекин йонмадыңыз, лекин кызыкмадыңыз, лекин мана хаётуңуз кандай кеткен, шундай кетти. Билим узы одомыны бахтлы кылмайды. Пайдаланган билимден пайдасы жок. Качан эсе сиз вебинарга кирипсиз, хам билим алыпсыз, хам мотивация алыпсыз, хам өзүңүзгө анча куркуулар, хаватырнашлар болсо ям, савол бермесе ям, лекин мына жерден өзүгө өзү тайяр жооп алыпсыз. Хамысы түшүнарлы, жетерли болуяпты. Башка жетекчилерге карап, кандай бу жер ривожланыпты, жаңылыктарды иштеп, видеону көрүп, вдохновленный болуяпсыз да, умид кылып, рагбатланып, өзүңүздү рагбатландырасыз да, өзүңүз как это вдохновленный, да, мана узбекча чироли тарджимасын язып койсаңыз чатыда, да, вдохновленный болуп, уша өзүңүз хаётуңузга кайтып, атрофтогу инсондор сразу сезди. Эме болду сиз? Бир саат алдын башкача эдиңиз, хозир башкача болуп калдыңыз. И чунки сиз машу гоясыдан даже узок масафасыдан ям сизге ям тигип калды. Сизни ям ошо энергиясыны ошо
сезіп, мана бір гәлікті сізіне ем көтерілді типедегі вибрацияда. Қоған адамлар ем, агар мотивациясыз юріп, интелместан юріп, оларда пас вибрация болу ябді. Сықылып, пас вибрацияда яшы кайфият болмагенда, курқулар пайда болу ябдылар, купа ябдылар, касаликлар купа ябдылар, пайда болу ябдылар, пул ұшарды болмайдылар, мақсадлар, орызылар болмайдылар. Пайтын бұны қақыда ем, о, вебинарымыз оқырыда ғап болу аркен, қандай қылып пилоджи бұрыча, тепедегі вибрацияда юрса болу аркен, ва албатта бұйық мақсадыны ерішіш үчін нема қылса болу аркен, да? Пайты машу скайвайымыз, ғойамыз, хакикаттан бұйық ғоя, оны ерішіш үчін, уже арзейді үші еуніп, ғапырып, чүнтір бірі бошкаларген. Кем айтыпты, бөлмейді ғонға, елғыншылар, іш онмаса, да, масалан, кеч болмасам, оларға мана Инстаграм бор, Телеграм бор, мана машерге, екі скриншот қылын, екі өзіңізге, ұша, екі өзіңізге, неме десем бөледі, ұшарге азо бөліп, кіріп, кей оларға ұша курсатей, машурасымыны бор екен, даже интернет курсатмасын, хатя біз качка қылсаңыз, екі загрузка қылсаңыз, курсатса бөлі аркен. Агар сіз өзіңіз қали етарлі дәрежеге чаз, кайвайға іш онмасаңыз, қандай қылып өшкелерге еткізі бересіз. Шыны епсіз ма? Поэтому албатта, агар сіз өзіңізге, авалу етарлі саваларға жавабын ололмасаңыз, қандай қылып бөшкелеріні саваларға жаваб бересіз. Шыны үчін, мана чатымызге көшілін, мехманларыңызны, танышларыңызны, қариндошларыңызны, ұртоғларыңызны, машу, ұша скайвейдегі азо бөліп, персоналі кабинет, шақси кабинет бөледі. Ұшардың бір қанча малымотлар, бір қанча еңгілеклар, видеолар, хабарлар, фактлар, қамын әрсісіні үшін тұр бір ұлғанды. Бауындан ташқары, мана қозыр анча көп одамлар соцсетіда отырыптылар, да, тармоқларда отырыптылар, как это, жамият тармоқ мы соцсетіде елады мы, ұшарды мана, опа, телеграмды білген сауаларға жауапларын олсақ болады мы, да, ұшасыны как раз үшін тұр бірамыз. Ұшас телеграмдегі чатыда бір қанча сауалар берілгенлер, айнан қайсы бірі сауал сізіні қызықтырады, чатыда яна көчірейін, езі, мен сізге албатта жауап берамын. И мана албатта ұша инстаграмда, телеграмда, инглес тілі, масалан, рус тілі түшінмасаңыз, лекен көпчілік инглес тілі түшінады. Көпчілік ойлалардагі фарзанлар инглес тілі біледі. Мархамад, мана хам көрлікті шығылайын, хам фарзанларға яшы бөледі, сіз олар білен вақт өткізі епсіз, фақырлан епсіз, олардан ердім сұра епсіз, қаны тәржіма қылинчі бұныма дегеніні, сізге ем яшы бөледі, сіз етерлі малымот оласыз, шунасыз. Масалан, да, рус тілі шумасаңыз, зато инглес тілі хар бітті ойлады, шуныды бұнын сон бұр. Поэтому аталып сізге шу чатыдан ұшасыны, сайтларыны, сылқысыны бір япмын, да? Қамысы етерлі расынларыны, ерішіш нарсаларыны, да? Қамысыны чүнтір бірілгенлер ұша сайтларыны. Яна бітті нарса айтып қойай, да? Ұша ғұрур бөлішіңіз керек. Сіз қатнашкен компанияда ғұрур бөлмасаңыз, ұша ұзыңыз еңмайсыз. Дейліп, масалан, бітті қойайан бор, ұша... Ишчылар, кім мачетіні құрылғанына, ишчылардан саволлар беріп, сұрагенларда, қамалар тош, аққа баққа таша япты, да, ұз асылда, ишчылардан. Ұша біттісіге етіп келіп, сұра яптылар. Сіз берді неме қылысыз? Ойт епті, құрмай апсыз мұ? Мен аққа баққа тошыны, оғыр тошыны ташаймын, шунча майда ойлы қол япмын, шунча оғыр үшін ертіланы кешгече чарчап, аққа баққа тошыны отвор япмын. Құрмай апсызны неме біна шуғыланы япмын дейіп. Бұл бітті жауабыны болды. Нарге ішчіге олдыге борым, неме қылысыз берді. Ойт епті, мен ішла япмын, аққа баққа тошыны таша япмын, шыны орқалі ойламны боқ япмын дейіп айт епті. И ұша үзіні ішіні қылып, давамысын қылы епті. Үшінші ішчі олдыге борып, сұра епті, сіз неме берді қылысыз? Ойт епті, құрма япсыз мұ? Мен мечетіні құрып, анча көп адамлары берге кіріп, құдуге дуо қылып, анча рискларыны олады, анча құдудан ердам олады деп, анча зор ішіні қылы япмын деп. Шыны үчін, қачын сіз, бір орты іш бұлан шоғылан япсіз, агар оңге факат оғырлігі тарафтан, минус тарафтан, салби тарафтан қарап тұрсаңыз, ондан орқастан бұйық мақсадыны құрылмасаңыз, бұй іш сізіні ендірмайды. Айныңса ғар көпчілік, мана отауыналар курсаткен юлыда юрды, мана ұқытывчы бөлесан, врач бөлесан, инженер бөлесан, ішчі бөлесан, секретар бөлесан, хамшыра бөлесан дейіп, аузы ічіді бұл қаспыге еңмай апты, да? Шыны үчін хайот зерекарлі өтіп кет япты.
va bu qachon boshlanadi? A, хорошо, savolni hozir qurib turdim, hozir javob beraman-da. И o'shasini поэтому qachon siz o'zingiz ishingiz bilan yonmasangiz, siz shu ishga rohat bilan bora olmaysiz. A hayotda yarimdagi vaqtlarini ishda o'tyapti, yarimda oilada o'tyapti. Masalan-da, поэтому masalan, nimanga Skyway'dagi imkoniyati bor, hayotingiz butunlay rangli tarafga o'zgartirish. Chunki haqiqatan bu yerda har bitta inson o'ziga yetarli maqsadini olsa bo'lar ekan. Kimdir katta foydasini olmoqchi, kimdir yer sayyoramizni qutqarmoqchi, kimdir yetakchi bo'lmoqchi, kimdir o'sha buyuk bo'lmoqchi, kimdir o'sha savob ish qilmoqchi. Hamma maqsadlarga Skyway javob beryapti. 2015 yilda mana nulevoy kilometr, mana yodgorligini ko'ryapsiz, nulevoy kilometr asoslangan и mana уже pastadagi sharja rasmini уже o'sha yerda birinchi liniya bitkazgan. Mana atigi jami 6 yil ketib shuncha narsalar erishganlar. 12 ta xil model, transport model yasatilganlar. 50 tadan ortiq televideniyadan qatnashganlarda. Поэтому mana обратный mana savol berildi da mana shu yerda chatida. Обратный выкуп boshlagandan qaysi yillarniki qaytib sotib oladi va bu qachon boshlanadi? Hurmatli Islombek, savolingiz uchun rahmat. Ko'pchilik bu savollar beryapti. Bu aynan kim beryapti shu savolini? Kim buyuk maqsadini ko'rmayapti? Kim faqat bugundagi foydasini haqida o'ylayapti? Endi masalan, обратный выкуп deganini-da, bu o'sha sizga imkoniyat beradi deylik. Siz mana olgan aksiyasini deylik 500 taga aksiyaga a'zo bo'l qak ega bo'ldingiz i uni nominal narxini isbotlangan sertifikatlashda sertifikatlarda yozilganlar qachon birjaga kiradi mashu narxidan nominal narxidan boshlanadi demak 500 aksiyaga ega bo'ldingiz da aslida mana 50 dollarga 900 ta aksiyaga ega bo'ldingiz mana kelajakda sotganda 1 dollarda atigi 1 dollardan sotsangiz уже 900 dollarga ega bo'lasiz. Shoshiladigan odamlar o 900 dollar endi iPhone olaman deyip atigi 50 dollar qachondir sarmoya tiklab mana yaxshi foydasini olasiz. Hech qayerda shunaqa biznes ko'rmaysiz. Lekin bitta narsa, agar sal uzoqroqga qarasangiz, mana shaxmat o'xshab-da, o'sha agar shaxmat o'ynash bilasiz, bu strategiya o'rgatadi. Sal uzoqroqga qarashiga, masalan, ozgina bu yerda hozircha desam, zato ertaga endiga vatako ko'raman deb masalan-da. И поэтому, agar siz sal uzoqga qarasangiz, haqiqatan Skyway'ni buyuk maqsadini, buyuk kuchiga ishonsangiz, haqiqatan ancha уже kattalashyapti bu kompaniya. Anyamizni. Erta indiga bu narxini 1 dollardan 10 dollarga, undan ham 100 dollarga ham o'shta bo'lar ekan. Masalan, bilas, o'sha deylik mana 900 dollar emas, ozgina sabrli bo'lib, уже 9000 dollarga sotib olsang, sotsangiz bo'lar ekan. 9000-900 dollar farq bormiki, atigi orasida sabringiz, vaqtingiz o'tar ekan. Warren Buffett milliarder, aynan aksiya orqali milliarder bo'lib ketgan inson, da, dollar va milliarder. U faqat aksiya orqali, investitsiya sarmoya orqali boy bo'lib ketdi. U doimo aytgan, uni shiorida, aksiya bilan sabr toqat kerak. Sabr toqatingiz yetmasa, oddiy biznes bilan shug'ullanaver. Boshini qotirib, bankrot bo'lib ketib, yana oyoqqa turib, yana qarzga tushib, kreditini olib, nimadir qilaverib yuraver deb. Sizga aksiyaga yarashmaydi deb. Aksiya shug'ullanadigan inson albatta sabr toqatli bo'lishi kerak, chunki aksiya xuddi daraxt o'xshab, dehqonlarning sabrini mana kerakda. Daraxt o'xshab, sekin-sekin yildan-yilga hosil berar ekan. Oddiy misol mana Amazon haqida. Amazon hammalar bilasizlar-da, ayniqsa hozir mana internet ko'pchilik odamlar ahqa-baqqa sayohat qilmasdan uyda o'tiribdi, lekin biznes to'xtamasligi uchun internet orqali buyurtma qilish majbur bo'lyapti. И mana haqiqatan mana shu kompaniyalar hozir juda rivojlanyapti. Mana nasib keldi-da, o'zgina sabr toqat edi. Endi mana Amazon'dagi boshidagi narxini, bitta aksiya narxini 10 yil oldin 16 dollar edi. Atigi 16 dollar edi. Hozir bilasizmi qanaqa bitta aksiyani narxi? Вот agar chatida ham yozsangiz, baribir topa olmaysiz. Agar
kim haqiqatan buni haqida qiziqmayapti, xabar olmayapti. Men masalan investitsiyaga, sarmoyalarga qiziqyapman, o'zbekiski aksiyalarga bir qancha a'zolargaman, investorlarman, faqat o'sha Skyway'ga emas, O'zbekistondagi aksiyaga ham a'zoman, chunki o'sha biznes bilimini, moliyaviy erkinligini haqida ancha mashhur qiziqyapman-da, foydalanyapman, berilgan imkoniyatini. Poyetim buni haqida ham xabar olganman. Bitta aksiyasini narxini 3000 dollardan ortiq, 3000 dollar 200, 3000 dollar 160, ashunaqa. Mana 16 dollardan 3000 dollargacha ko'tarildi. Demak, kim qachondir 10 ta donasini olganlar 160 dollardan shoshilib sotdi, 16 dollardan sabr toqat yetmadi. Hozir qancha olardi? Hozir 30000 dollar olardi masalan. O'zgina sabr toqat, o'zgina yillar o'tib ketganda shoshilib qachon sotaman deb. Shuning uchun ko'pchilik odamlar qachon aytyapti, qachon o'sha olgan aksiyasini sotsam bo'larkin deb. Sotasiz, vaqt kelar ekan sotasiz. Atigi 15-chi etapdagi bitta etap qoldi. Masalan, qachon siz shu Skyway'ga qo'shilganingizni bilmayman. Men masalan 3 yil oldin shu loyihaga qo'shildim. Balki siz yaqinda qo'shildingiz, o'sha uchun shu savol berasiz. Balki oldindan Anvar aka 2014 yilga qo'shilib, uni sabrini o'sha 6 yil ketyapti. O'sha paytda hali даже mana shunaqa daraxtlarni, ekoparklarni, sharjidagi loyihalarni, transport modelini ichidagi sinab ko'rgan passajirlarni sertifikatlashish ancha narsalar yo'q edi. Faqat qog'ozdagi g'oya shunday qilsa bo'larmikin, kim mashhur loyihaga qo'shilmoqchi, mana Anatoliy Yunitskiy 2014 yilda 6 yil oldin internetda shunaqa taklif qildi. U o'sha paytda ishonib, chunki uzoqga ko'radi bu inson, mana Anvar aka masalan-da, haqiqatan mana o'sha paytda qo'shilib, mana 6 yil ichida sabr toqat bilan mana bir pas o'sha 14 ta etap o'tdi. Jami 15 ta etap qurilishida, bilsangiz. 14-chi yildan boshlab qurilish jami hammasini bitkazish uchun, hamma sertifikatsiya o'tish uchun, hamma butun dunyoga buni haqida yetkazib berish uchun, hamma modellarni gruzovoy, passajirskiy yasatish uchun, hamma sinovlarni o'tish uchun jami hamma ishlarga mana 15 ta etaplar bag'ishlangan. Shu 15 ta etaplarda biz 6 yil ichida 14 ta etaplar o'tib bo'ldik. Sanab chiqing. 6 yilda 14 ta etaplar o'tib bo'ldi, yagona etap qoldi. Necha yil ketar ekan? Baribir 6 yil emas, kamroq. Ammo sabringiz toqat yetmasa, javrash qilish boshlansa, foydasini yetarli darajagacha ko'rmaysiz. Masalan, o'zini dehqonini tasavvur qiling. Masalan, u biladi, nok 10 yilda hosil berar ekan. U nima, uni ustida sakrab turyaptimi? Oy, davay tezroq kusing, tezroq menga hosil bering. O'g'limga to'y qilishim kerak, o'sha ashariga safarga borishim kerak. Tezroq, davay. Men sizga buni qilaman. Siqilmaydi-ku. U biladi, hammasi o'z vaqtida kelar ekan. Shuning uchun mana qachon aksiyalarni sotsa bo'lar ekan, qachon 15-chi etap o'tadi, bu birinchisini shart. Ikkinchisini qachon Skyway kompaniyamizni xalqaro birjaga kirishiga qaror qilib kiradi va o'sha siz o'sha paytda 1 dollardan har bir aksiyasini sotsangiz bo'lar ekan. Ammo sizga aytyapman, sabr toqat bilan, kuchli ichidagi ishonch niyat bilan sabrli bo'lsangiz aksiyasini o'sadi. Masalan, kimana mening darslarimda, biznes darslarida qatnashganlar, ular biladilar, biz ular bilan cash flow o'ynaganmizda, Robert Kiyosakini, milliarderini, mashhur o'yinda pul oqimi, денежный поток deganini cash flow o'ynaganmiz. U ham juda ko'p e'tiborini sarmoyaga e'tibor beryapti. Haqiqatan sarmoya orqali bu dangasa daromad hisoblanadi. Chunki siz mana urug'ini sepdingiz, vaqt o'tgandan keyin hosil ko'ryapsiz. Masalan-da, prosta o'sha urug'ini sepishini oldindan o'ylab turishi kerak. Qayerga qanaqa urug', qancha urug' sepyapsiz-da, oldindan sanab chiqish kerak. Poyetim arziydigan kompaniyaga sarmoya tiklash kerak deb aytyapti-da, va sabr toqat bilan kutib turib, uni narx ko'tarilganda yetarli darajagacha o'tirjam sotsa bo'lar ekan. Buning uchun moliyaviy bilim ham kerak. Shuning uchun qachon biz bir-biriga taklif qilyapmiz, tushuntirib beryapmiz, kimda moliyaviy bilim yo'q bo'lsa, конечно, bizga har xil
sodda savollarni beryaptilar. Qachon bu pul bo'ladi, qanday olaman, bu aksiya nima deganini. Shuning uchun avvalo ularga shu tarafdan yetkazib bersangiz, ma'lumot bersangiz va Anatoliy Yunitskiyning g'oyalarini nima bo'ladi, qachon skavi hamma yoqda quriladi, shuni yetkazib berishi kerak. Yetarli darajagacha video ko'rsatish kerak. Mana isboti bu bor ekan, haqiqatdan shu dunyodagi loyiha bor, butun dunyoda qurganlar. Mana sizga mana shu vebinar boshidan videolar ko'p qo'ydim-da, o'sha televideniye Berlindagi qatnashgan taqdimotida mana shu Skyway haqida Yapon televideniye video olganlar, intervyu olganlar-da, 2 yil o'zi shaxsan borib kelganlar, sinab qurganlar. Buni o'xshab videolarni ko'rsatsangiz, mashhur vebinarlarimizga taklif qilsangiz, ularga ishonch ko'payadi, bilim oshiradi, i o'shaga qarab keyin o'zi uchun qaror qilishadi. Har bitta inson o'zi uchun qaror qilishadi, hech kimni majburlash shart emas. Ishontirsangiz, majburlansangiz, demak shu insonni siz mas'uliyat o'zingiz zimmangizga olyapsiz. Undan ko'ra shu mas'uliyatini ularga yetkazib berib, mana sizga imkon berdim, qo'shiling. Hattoki bitta etap qoldi, sabr toqat bilan birga bo'lib, ertaga endinga millioner qatorlarga kirasan. U ishonmasa, bu o'ziga yo'q aytyapti, sizga emas. Siz esa unga bu ma'lumot yetkazib berdingiz. Masalan, aytyaptilar, kimdir so'rayapti, shuncha ko'p mablag'ini, investitsiyalarni ko'p qo'yaptilar, masalan-da, nimaga haliyam bitkazmadi deb. Aslida kim shaxsiy kabinetiga kirganlar, haligini o'sha rejasini o'qib chiqqanlar, o'sha yerda yozilganlar 240 milliondan ortiq o'sha mablag'ini kerak buni hammasini ishini bitkazishi uchun. Eko festivalda kim bu safar qatnashganlar ko'rganlar, bir necha million dollarga ega bo'lib, uje biz o'sha ancha ishlarni bitkazdi. Demak, mana 15-etapga topgan mablag'larini bilan birga ham buni bitkazamiz. I o'shasiga xotirjam jahonga, jahon iqtisodiyotiga chiqamiz. Mana oddiy misol, mana pastda ham sizga rasmni ko'p qo'ydim. Apparatlarini da o'sha ikkita kompaniya bilan biznes kayvayimiz asosiy ikkita katta kompaniyasini aviatsionniy raketa строительныйga ta'minlaydigan apparatlarini kompaniyalar bittasini amerikanskiy xas, bittasi yaponskiy akumadan ularni ikkita apparatlarini o'zi 500 million dollar turibdi. 500 ming dollar turibdi. Mana yarim million dollar. Ikkita apparat. Ha, bizni Skyway'imizni ko'rishimiz uchun buni yuzlab shunaqa apparatlar kerak. Ammo biz yaxshi sifatli apparatlarni olmasa, parashmarash urzunroq olsa, da ko'pchilik shunda biznes o'ziga uchun qilibdi. A, mayli, mana shunaqa olaman, urzunroq. Ertaga endinga mana shu keyin afsuslanyapti. Haligini ruscha maqol bor, kupuy platit dvajdi, da? Bu tarafdan o'zingizga chejam qo'rqdingiz, nargi tarafdan уже kelajakda afsuslandingiz. Shunday bo'lmasligi uchun Anatoliy Yunitskiyning asosiy maqsadini bu transportini xotirjam 100 yil to'xtamasdan, buzilmasdan yurishini maqsadini uchun albatta jihozlarga sifatiga qaraydi. Albatta ishchilarga sifatiga qaraydi. Oldi mardikorini olib, mana mashu-mashu qilasan emas. Ancha chuqur tekshirish bo'lyapti. Bu ekspert qancha darajagacha bilimdon, qancha darajagacha malakali. Faqat malakali bilimdon ekspertlarni va eng buyuk sifatini jihozlarini bilan hamkorlikda shu texnologiya yaxshi natija ko'rsatar ekan. O'sha uchun albatta pul kerak, tekshirish uchun, yo'llarni ko'rish uchun hamma narsalarga pul kerak. Poyatomu nimaga mana step up imkoniyatini berganlar? Kompaniyaga pul kerak, mana shu ishini to'xtamasligi uchun tezroq 15-chiga etapga o'tib, uni bitkazib, jahon iqtisodiyotiga chiqishi uchun, mahalliy loyihalarni boshlanishi uchun sizga esa mana shu puliga, bir xil puliga, lekin ko'proq aksiyaga olishiga imkoniyatini beradi. Win-win munosabat deganini sizga ham plus, odamlarga plus da va o'sha kompaniyaga plus. Mana hamkorlikda zo'r natija chiqyapti. Shuning uchun qachon bu pul bo'ladi deb tushuntirib berdim sizga Islombek, to'g'rimi? Birinchisini 15-etap tugatgandan keyin, ikkinchisini xalqaro birjaga kirgandan keyin va iloji boricha sabr toqat bo'lib, birdaniga uni sotishga shoshilmasdan, da? Masalan, o'zim shogirdim bor,
400 mingta aksiyaga ega masalan. U 1 dollardan sotsa ham 400 ming dollar anchadir ega bo'lar ekan, unga yetarli bo'ladi. Lekin u ham aytayapti, men sabr toqat bilan kutaman uni narxini ko'tarilganda va albatta dividendlar tushganda mana passivni daromad menga tushaveradi, buni kutmoqchiman. Ertaga qari bo'lib ketsa ham yana ishlolmayman-ku, xotirjam o'zim xohlagan ishim qilaman, menga dividendlar tushaveradi. Mana haqiqatan millioner fikrlashi shu. O'zoqqa qarab, mana ertaga endinga ishlamasa ham pul tushishi uchun, pul oqimi baribir menga kelishi uchun nima qilsam bo'lar ekan? O'zgina sabr bo'lsam hozircha deb. Поэтому haqiqatan buni uchun yana moliyaviy bilim kerakligini buni ham unutmang. Mana level up qanday bo'ladi? Level up emas, step up bu o'shasini уже tugatgan aksiyasini bu nich oy davomida aytganmiz, hammalarga tushuntirib berganmiz. Siz o'sha bir xil puliga oddiy standart paketlardan ko'ra 2tadan baravar, 3tadan baravar ko'proq aksiyaga olga bo'lardingiz. U necha yil oldi, mana Anvar aka o'xshab, u necha yil oldin olgan aksiyalarga kattaroq diskonti bilan. Endi bu aksiya tugadi. Level up esa bu уже berdi qatnashib, yetakchi bo'lib, ko'proq odamlarni taklif qilib, har bittasini kamida 200 dollardan rassrochkasini olib, jami bir qancha ham shartlarini bor, sekin-sekin pog'onasidan ko'tarib va birgalikda mana o'zini mamlakatida, hozir O'zbekistonda 3 kishi o'sha level upda qatnashyapti. Step upda ancha ko'p odamlar foydalandi o'sha imkoniyatidan. Men xursandman, chunki haqiqatan xuddidan so'rayapsiz, u sizga birdaniga osmondan va takoy kalaga pul tashamaydi-ku. U yo'lini ko'rsatadi, belgisini ko'rsatadi, imkoniyat ko'rsatadi, beradi. O'shandan foydalansangiz, mana yo'llar ochib, mana shu demak maqsadini erishasiz. Поэтому step up zo'r imkoniyatini level up shaxsiy kabinetiga kirib, agar o'sha yerda qatnashmoqchisiz, o'sha yerda shartlar yozilganlar va o'sha Anvar aka 18 dagi dublikatsiya payta qachon gapiryapti, bu aslida o'sha mavzuga tegishli. Biz esa hozirdagi webinarimizda dublikatsiya haqida emas, Skyway texnologiya haqida, yangiliklar haqida va o'sha Skyway ko'proq dunyoda tarqatishi uchun psixologik asoslari haqida gapiryapmiz, da, va bunga ko'proq odamlarni jalb qilishini haqida gapiryapmiz. I mana haqiqatan sizga mana psixologik masalasiga yetib keldik, da. Mana maqsadlar, haqiqatan siz maqsadini qo'yib, agar sizni maqsadingiz buyuk, mana masalan Anatoliy Yunitskiyga qarasangiz-da, maqsad buyuk bo'lsa, maqsad katta bo'lsa, faqat maqsadga fokus e'tibor bersangiz, siz hech qanday to'siqlarni, qiyinchiliklarni ko'rmaysiz. Shuni orqali ko'rmaysiz. U даже paydo bo'lsa ham, bunga xotirjam qaraysiz. Ko'pchilik odamlar esa yoki o'ziga umuman maqsad qo'ymayapti, yoki maqsadiga yetarli darajagacha ishonmayapti. Bo'ladimiki? Bulmasachi, haligini sevimli o'zbekski so'zlarni da mekan-mekan chichichi da, bularmikin, bo'lmasachi, qanday bularkin, shu haqida so'rayapti da masalan. Xavotirlanyapti. Поэтому o'sha narsasini maqsad kichkina bo'lsa, unga yetarli darajagacha ishonch bo'lmasa, u sizni qanotlar orqada paydo bo'lishguncha yonmasa, o'sha albatta unga sari yo'lda to'siqlar bo'ladi. Sizni qo'rqitadi. Siz tezroq taslim bo'lasiz. Agar esa siz uni bo'yoq maqsadini ko'rasiz, o'zingizni buni narsasiga ishonch bilan mana intilyapsiz, sizni hech narsa qo'rqitmaydi, hech kim qo'rqitmaydi. Siz xotirjam bunga qaraysiz. Bu birinchisini. Demak, maqsadlar buyuk bo'lishi kerak, qo'ygan maqsadiga ishonishingiz kerak. Yonishingiz, yonish. Masalan, sizga kimdir ko'p qo'ygan maqsadini, mana mashu institutga kirasan, bitirib to'y qilasan, ikkita uchta farzandlar bo'lasan, albatta o'g'il ham qiz ham bo'lishi kerak deb, mana shu ishda pensiyagacha ishlaysan, shuni maqsad qilib qo'ygan inson, siz uni maqsadini erishasiz. O'zingizchi maqsadini, balki o'zingiz maqsadini aynan sayohat qilishini sizni yondiribdi. Mana shu kimdir sizga ko'p qo'ygan maqsadida sayohat bormi-ki?
Balki sizni maqsadingiz farzandlar bilan, bolalar bilan ko'proq shug'ullanishini yoki kimdirga bilim yetkazib berishini, demak, masalan, deylik, o'qituvchilik tarafta borib, yonasiz, kimdir esa sizga aytyapti, o'qituvchilik nima qilasan, bosh qotirib, undan ko'ra mana vrach bo'lsangiz, yoki mana ishchi bo'lsangiz, quruvchi, dizayner bo'lsangiz, ko'proq pul topasiz, deydi. Demak, kimdir sizga qo'yib qo'ygan maqsadini oldiga borsangiz, o'sha yo'lda ham bir qancha to'siqlar bo'ladi, sizni qo'rqitadi. Sizni haqiqiy maqsadingiz bo'lsa, aynan sizni yondirsa, sizda o'sha yo'lida qiyinchiliklar, to'siqlar bo'lmaydi. Yo'llar ochiq deyiladi-ku. Vot aynan o'sha o'zingiz haqiqiy maqsadida yo'llar doimo ochiq bo'ladi. Tushunyapsizmi? Endi ko'pchilikda hozir vahimalar ko'p. Ular salomatlik haqida qo'rqib, deylik, atrofdagi shuncha narsalarni, ayniqsa yangiliklarda ko'rsatyapti. Buni ko'rmay turing, shuncha ko'p yangiliklarni. Nima keragi bor? Televideniyada, radioda, videoda bir xil narsasini aytyapti. Hammasini yaxshilikka ishonib, kimdirga nasib bo'lsa bo'ladi. Bu nima uchun kasallik jo'natiladi xudo tarafdan? U sizga biror ibrat ko'rsatmoqchi. Siz noto'g'ri yo'nalishga ketusiz deb. Noto'g'ri yo'nalishga deganini kimdirniki maqsadini erishmoqchisiz, a haqiqatdan nima, qanday maqsad bilan bu dunyoga keldingiz, o'sha yo'lini sizga xudo ko'rsatyapti. O'sha siz esa buni sezmasdan boshqaniki yo'li orqali yuribsiz. Mana noto'g'ri yo'lga burildingiz. Yoki o'zingizga, hayotingizga vaqtini o'zingiz uchun, shaxsiy rivojlanish uchun, ruhiy rivojlanish uchun, yaqindagilar uchun e'tiborini ajratolmasdan, yetarli mehr bermasdan faqat pul, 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 karyera, karyera deb o'ylaysiz. Bu ham sizga o'shani orqali kimdirga mana kasallik orqali ko'rsatyapti. O'z vaqtida to'xtanchi, karanchi, to'g'ri yo'lda yuryapsizmi, yo'qmiki? Поэтому o'sha hamma narsalarni tepadagi xudo jo'natyapti bizga bekorda emas, jazo sifatidan emas, ibrat sifatida, yo'lini ko'rsatish sifatida. Kimdirga pul orqali ko'rsatyapti. Agar pul tugaydi, demak, o'sha o'ylab turishingiz kerak. Nimaga pul tugayapti? Nimaga qarzga tushyapti? Tushyapsizlar masalanda, demak, yana noto'g'ri yo'nalishga burildingiz yoki xayollar noto'g'ri tarafga ketyaptilar, salbiy tarafga ketyaptilar, past vibratsiya deyiladi. Shuning uchun agar haqiqatdan siz pulga ega bo'lmoqchisiz, sog'lom bo'lmoqchisiz, baxtli bo'lmoqchisiz, bu ancha ko'p narsalar aynan vibratsiyalardan bog'liq, kayfiyatingizdan bog'liq, ichki holatingizdan bog'liq. Sizni ichki holatingiz salbiy bo'lsa, tushkunlik bo'lsa, vahimalar bo'lsa, siz undan ham pastroq tushasiz. O'sha yerda pastroqda pul, katta bo'lik, baxt, mehr yurolmayaptilar. Faqat siqilish va o'shaga yarashli vibratsiyalarga yarashli xavotirlanishlar, qo'rquvlar. Shuning uchun agar siz uni tepadan o'sha ko'tarolsangiz, da, sizga o'sha kayfiyatini ko'tarish o'rgansangiz, agar kayfiyatini pastga tushganini boshqarishni o'rgansangiz, sekin-sekin-sekin tepadagi vibratsiyaga chiqish boshlaysiz. Tepadagi vibratsiyada xuddi mana yerda yurib sovuq deyilib, quyoshga yaqinroq o'tsangiz, o'sha sizga ancha issiqroq bo'lib ketadi quyoshga yaqinroq. Xuddi shunaqa bu yerda. Agar risklarini, baxtini, mablag'ini yetarli darajagacha hamma narsasini qurmoqchisiz, demak, eng birinchisini sizdan bog'liq narsa, ikkita narsa. O'zingiz kayfiyatingizni boshqarish, tepadagi vibratsiyada yurish va energiya deganini quvvatini oshirish. Pul bu energiya. Sizda yomon past vibratsiya bo'lsa, kam energiya bo'lsa, pul sizga yetib borolmaydi, ular sizni sezilmaydi, baribir ko'tarolmaysiz. Xuddi mana nozik bola 200 kg shtanga ko'tarmaydi-ku. To'g'rimi? Xuddi shunaqa. Sizda energiya kam bo'lsa, sizga ko'p pul kelmaydi. Shuning uchun albatta energiyaga e'tibor berish kerak. Plus odamlar ham sezadi, kimda energiya past, ular energiyaga ko'proq odamlarga yaqinlashyapti. Sezadi, unda energiya ko'p. O'sha uchun yetakchilarga doimo energiya ko'p, bo'y insonlarga doimo energiya ko'p, ular o'shaga oldiga yaqinlashyapti. Hech bo'lmasa yuqsin, yuqsin aytyapsiz-ku. Mana o'sha energiyadan o'ziga ham olishini, yonishini ham bilishi uchun. Omadini ham bizga o'tsin deb aytyaptilar. Bu gap emas, omad o'tadimiki, omadsiz o'tadimiki gap emas. Bu eng birinchisini xayoldan bog'liq, fikrlashdan bog'liq. Lekin haqiqatan odamlar сразу sezyapti, kimda energiya ko'p, kimda energiya past. Сразу bilinyapti, ki kayfiyatingiz yomonmiki? Nima charchadingizmiki? Mazangiz yo'qmiki? Surayapti. Agar insonda energiya past.
Худда шунака мана ҳар хил вируслар ҳам сезяптилар. Кимда энергия паст бўлса, бир денега ўшаларга ёпиштириши осон бўлади. Агар ичингизда ўзини ҳимоялашни билолмасангиз, агар тез вибратсияга тезроқ кўтарилмасангиз, агар ўзингиз энергия даражасини кўтарилмасангиз. Шунинг учун, агар сиз Skyway-га қўшилдингиз, буюк мақсад қўйдингиз, етакчи бўлмоқчисиз, мана шу Skyway-ни ўзимиз мамлакатимизга ҳам олиб киртирмоқчисиз, ўшани орқали миллиардер қаторига, миллионер қаторига кирмоқчисиз, албатта ўзингизга эътибор беришингиз керак, қувватингизга, энергияга ва вибрацияларга. Икта тарафдан эътибор бериш бошлансангиз, ҳайратланасиз, ҳаётингиз қандай to'g'rilash, rivojlanish, yuksalishga sari o'zgarish ketarkan. Haqiqatan. Endi masalan, buni jiddiyroq hozir gapira olmayman. Sizga qisqacha, qisqacha o'shasini aytyapman. Masalan, vibratsiyalarga ko'tarishining eng go'digini o'zingizga spisek povishateli nastroyeniya deganini, rohatlarim ro'yxatini ham yozib chiqsangiz, o'sharga kech bo'lmasa 50tasini, zo'r bo'lardi 100tasini, nima sizga kayfiyat ko'taradi, nima sizga energiya beradi, nima qilsangiz yonyapsiz, nima yeysangiz rohatlanyapsiz, nima eshitsangiz rohatlanyapsiz, qayerga borsangiz rohatlanyapsiz, kim bilan gaplashsangiz rohatlanyapsiz-da, o'sha nimani haqida o'ylab turib, shug'ullanib, biror narsasini, biror kimdan qanday rohatlanasiz, xursand bo'lyapsiz, quvonchini o'yapsiz, shu ro'yxatini tuzib chiqib, bunga atigi bir soat ajratsangiz, lekin sizga umrbodgacha ancha foydasi, foydali jihoz bo'lib ketadi-da. Поэтому shu narsalarni albatta kulingizda, yoningizda bo'lishi kerak. Qachon sezyapsiz, sizni tushkunlik tushyapti, yoki charchayapsiz, yoki nimagadir siqilyapsiz, o'sha ro'yxatini olib, qani nima qilsam bo'larki o'zimga kayfiyatim ko'tarish uchun. Bu birinchisini uslubini. Ikkinchisini uslubini я даю свои эмоции, негативные эмоции 2 часа деганини услубини ўзимга, қўрқувимга ёки жаҳлимга, ёки сиқилишимга 2 соат вақтим беряпман. Энди ким бу бошқаради? Сизми уни бошқарасизми ёки у сизни бошқаради? Албатта сиз. Сиз бошқариш бошлаганингиздан кейин у тезроқ буйсуниб йўқолади, чиқиб кетади. Қачон эса сиз, ой qo'rqdim, oy o'sha jahli chiqdim, oy nimadir siqildim deb, i o'shadan yo'q siqilmasligim kerak, qo'rqmasligim kerak, nimadir bo'lishim kerak deb, o'shasini o'zimni pasaytirishim kerak, bosishim kerak deb, bundan bir kurashyapsiz buni bilan, i undan bu kuchayapti, i sizni tezroq boshqaryapti. Undan ko'ra siz unga vaqtini bering, o'zingiz ishini davomisini qiling, mana shu ro'yxatidan tanlab biror narsasini bajaring. Kimdir masalan tabiat kayfiyat ko'taradi, kimdirga sport shug'ullansangiz kayfiyat ko'taradi, kimdirga raqsga tushish kayfiyat ko'taradi, kimdirga ovqat yeyish kayfiyat ko'taradi, kimdirga do'stlar bilan uchrashib gaplashishni kayfiyat ko'taradi, kimdirni tinchligida, jimligida shamoldiga o'tirib meditatsiya qilishini rag'batlantiradi, kayfiyat ko'taradi. Shuning uchun o'zingizga ro'yxatini tuzib turib, i o'sha qachon sezyapsiz, vibratsiya pasayapti, siqilyapsiz yoki qo'rqyapsiz, yoki jag'li chiqyapsiz, yoki charchayapsiz, mana shu rohatlari ro'yxati juda kayfiyat ko'taradi va o'sha tushgan salbiy kayfiyatiga, his tuyg'uga vaqtini berib, o'sha siz uni boshqarishni o'rganavering. Yana bitta narsa quvvat haqida, energiya haqida. Yana takrorlayda, sizga ko'proq pul kelishi uchun siz yetarli energiyaga ega bo'lishingiz kerak. Yetarli kuch bo'lishi kerak. Sizda energiya yetmasa, sizga ko'p pul kelmaydi-da. Поэтому ko'proq energiya bo'lishi uchun va yana o'sha energiya sizni yondiradi, siz tezroq yetakchi qatoriga, pog'onasidan tepasiga ham chiqishini, karyera o'stirishini-da, masalan, rivojlanishini, ko'proq buyukroq maqsadlarni erishini ham ega bo'lasiz, eplay olasiz. Masalan, mashina drandulet bo'lsa, dir-dir-dir-dir-dir, siz o'zingizga maqsad qo'yib qo'ysangiz, payish oldiga boraman, benzobak bombo'sh, motor eski, o'zi mashina ham charchab-charchab qolganlar, qachongacha yetib borasiz Parijga? He, qo'yib yuboring o'sha mayli bu yerda ham yashasa bo'larkin deysiz, masalan, hech qayerga bormasa ham bo'larkin deb deysiz. Ha, yashasa bo'larkin. Lekin butun dunyoni ham ko'rsangiz, haligina deyiladi-ku, musafir bo'lmasa musulmon emas. Baribir musafir qilsangiz, ancha ko'p dunyodagi mo'jizalar ko'rasiz. Xudoniki mo'jizalar, Xudoni ishini ko'rib, havas qilib, undan ko'proq ishonasiz. Haqiqatan ancha hayot
yaxshi daraja rivojlansa bo'lar ekan-ku deb masalan-da o'zini xaritani kengaytirsiz. Poyatomu sayohat qilish arziydi. Endi qanaqa mashinada sayohat qilasiz deb. Masalan, Skyway bilan yursangiz haqiqatan zo'r. Endi tasavvur qiling, Skywayda buzilgan motor bo'lsa, yetarli energiya bo'lmasa, u ham turaveradi. Shuning uchun Anatoliy Yunitskiy aynan shu narsalarga ancha vaqt o'tkazyapti. Yetarli energiya bo'lsin, yetarli quvvat bo'lsin va sifat kuchli bo'lsin. A xuddi shunaqa o'zingiz tanangizga yetarli darajagacha e'tibor bering, quvvatingiz yetishi uchun benzobak to'ldiring. Ko'pchilikda esa benzobak bombosh. Teshiklar bilan-da turibdi. Ancha benzin solsangiz ham baribir ushasini yetmaydi. Kimdir aytayapti, uyqu yetmaydi. Uxlasa ham baribir charchab qolyapman deb aytayapti. Kimdirga ovqat yesa ham baribir charchayapman deb aytayaptilar-da. Kimdir aytayapti, hech narsa qila olmasa ham charchayapman deb aytayaptilar. Bu nima uchun? Chunki haqiqatan o'zi benzobak teshiklar bilan turibdi. Qanday qilib teshiklar bilan masalan bo'ladi? Qachon siz kimdir uchun yashayapsiz? O'zingizni xop mayli, xop qo'yaver, xop mayli, xop bo'pti deb aytyapsiz. Kimdir uchun, ular uchun o'zini hayotini bag'ishlayapsiz, o'zini vaqtini bag'ishlayapsiz, o'zingizni mablag'larni ham beryapsiz. Farq yo'q bu. Notanish insonmi, tanish insonmi, yaqin insonmi-da? Ammo o'zingiz maqsadingizni unutyapsiz. Poyatomu albatta o'zingiz maqsadini kalangizda tutib, o'zingizga nima desam bo'ladi, arziydigan insonman. Xudo ko'zlarida men mukammal insonman. Men baxtli bo'lishim kerak. Xudo men baxtli bo'lishimni xohlaydi. Faqat men hammalarni kimdirni baxtli qilaman deb o'zimchi. Poyatomu hammalar uchun baribir oppoq bo'lmaysiz. Shuning uchun o'zini boshqa ko'zlarida o'zini oppoqlashish uchun quvvatingizni bekorda sarflamang. Baribir bo'ladi inson kim sizni yomonlashadi, baribir bo'ladi inson kim sizni havas qiladi. Baribir bo'ladi inson kim sizga vobshe befarq qaraydi masalan. Shuning uchun eng birinchisini o'zingizni sevib, o'zingizga chiroyli maqsadini, buyuq maqsadini qo'yib, o'zingizga vaqt ajratib, quvvatini ajratib, xop mayli demasdan, qachon siz xop mayli aytyapsiz, mayli aytyapsiz. Deb o'zingiz ichida xohishingiz yo'q bo'lsa bunga nisbatan. Demak, siz o'zingizni xiyonat qilasiz. O'zingizni bosyapsiz. Akin hayron bo'lyapsiz, qachon yuragingiz og'riydi, qachon davleniya bo'lyapti. Bu hammasini mashuga davomisini. Siz esa dori ichyapsiz. Doridan ko'ra qayerda, qaysi paytlarda o'zimni bosdim, qaysi paytlarda o'zimni unutib, boshqalar haqida o'ylayverib, buni qildim deb o'ylab turing. И албатта мана сізге как белгісіні бөледі. Поэтому бірінші тишік бензобакта, қайчон сіз өзіңізні ұнытып, өзіңіз хоқышларыңызге, ниятыңызге, қадриятыңызге босып, кімдір үчін, бұрар нәрсе, өзіні опоқлашыш үчін, яқшы қыз бұлай, яқшы ұғыл бұлай, яқшы ішчі бұлай, яқшы бошлық бұлай, яқшы қайнана бұлай, яқшы келін бұлай, yaxshi kuyov bo'lay, yaxshi yana aka-ukasi o'rtoq bo'lay deb xolas o'zini o'poqlashmoqchisiz, ammo ichingizdagi ruhingiz umuman boshqa narsasini xohlaydi. Poyatom bu birinchi teshik benzobakda. Yana qanaqa teshik bo'ladi? Qachon siz bir dunyoga bir qancha maqsadlarni erishmoqchisiz, bir qancha ishlari bilan band bo'lyapsiz. Nima zadashingiz deganini. Ham buni, ham buni, ham buni, ham buni, keyin конечно bosh qotiradi. Qachon ulguraman deb. Undan ko'ra qadam ba qadam va prioritetlar. Oldingi vebinarlarda sizga ham aytganman-da, o'sha tablitsa Eisenhower ko'rsatganman sizga-da, muhim va zarur i muhim emas zarur farqini anglatishingiz kerak-da. Zarur emas muhim, zarur emas muhim emas, bu ham farqini anglatishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Poyatom albatta avvalo o'zingizni anglaydi. Anchadan beri buyuk insonlar tavsiya berganlar. Chunki qachon siz o'zingizni anglayapsiz, nima sizga kayfiyat ko'taradi, aynan qanday maqsad sizni yondiradi, aynan nima sizga yoqadi, nima yoqmaydi, aynan nima sizga sizni qiyinlatadi, nima qiyinlatmaydi-da masalan. Bu tarafdan har tomonlama o'zingizni anglatsangiz va o'shaga qarab o'zingizga yetarli e'tibor ajratsangiz, hayratlanasiz, uje qancha energiya bilan, yaxshi kayfiyati bilan to'ldirib boshlaysiz i o'shaga qarab pullar ham sizga kelish boshlanadi. Qachon siz o'zingizga charchagan, siqiladi bo'l, voy dod nima bo'larkin deb yuribsiz, pul ham o'sha boshqa insonga o'tib ketyapti. Sizga kichishi uchun, sizga kelishi uchun
сіз ұшаге ярашар инсон бүлішіңіз керек, да? Яна біта нәрсесіні, қачон сіз хафалик білан, жахылге, хафаликке, сықылышыге көп вақта жыратасыз. Бұ жүдді көп құватыңыз еп қойапты шу нәрселерінің. Қачон сіз, кімдір сізге бір нече ел олды немадыр хафалик қылды, сіз қалия мұны еслай апсыз. Қачон сізге ол бір нече вақтлардан олдын бір орта ғап айткен, сіз қалия мұшасыны еслай апсыз. Қачон мана масалан келін қайнан ауша бұл япты дейді масалан, да? Ері қотуын орасы да бұл япты кем асыл ажырашкенлер, да? Екі отауыналар мәне ташагенлер, дейлік отасы ажырашкен, да? Бұшке олаге өтіп кеткенлер, и оны фарзандыны ішіден нафратланып, екі ұша хаватырланып, бұны хақыда сықылып, хафа бұліп, юр япты дейіп, шыны орқалы ең пүл келмайды сізге. Чүнкі құватыңыз нотығырын арсаларға әджатасыз. Мақсадыңызге ерішішіңіз үчін қам құватыңыз етмайды. Чүнкі сіз құватыңыз бошке тарафке әджат епсіз. Бенза бақты түшік бұлса, қанча бензин соғысаңыз ұқы береді. Шыны үчін қамаларыны кечерін деп бекорды құды айтылмаген, бұ сізге яқшылық үчін тавсия. Хай кечеріш осын емаз. Кечеріш қачандан башланады? Тан олыштан қамма одымлар қарқыл біріншісіні, екіншісіні, ұшындай орқалы менге қанака ибрат бермокчи, демен құды күліда сабапчи бұп кетіп, да, менге яқшылыққа тарафта өзгарышым үчін, өзім қақыда бұрымыса түшінішім үчін, шу инсон орқалы құды менге көрсәді епті. Үшіншісіні, оны қайотыны, тағдырыны, оны, қақыда фікірларыны түшініп, шуни учун шундай хулкат ворона. У бошкача дарежада, бошкача вибрацияда юрганда у шундай кылмасты. Леки у хозырдеги дарежада шуны эплавал япты, шуны кыл япты масалы. Одамлар хархыл. Поэтому качасыз уларыны чунасыз, минадорчилик билдирип кечирасыз, хайратланасыз сізге қанча көп куват қайтаркен, и шуны куват былан қанча көп сізге пул келаркен, ва шуны былан ғоялар келаркен, шуны былан мақсадыны ерешеші үчін куч куватлар етаркен. И сіз хоттырджа мәні Skyway-ні кей ұшасыны, как это, ғоясыны ерешіп, узыңызге етарли кучи былан, етарли кайфияты былан, мәне ерештіңіз бұларкен. Чөнкі хакикаттан Skyway бұ транспортты соқасыда, неме транспортты санатыда бұйук асырыны, яңгі асырыны қысобланады. Чөнкі хакикаттан бір қанча азалікларге еге, бір қанча тарафтан ұшы ердамлашады бұтын дүниеге қамы инсонларге. Шыны үчін, мәне сізге бүгіндегі вебинарымызда қатнашкеніңізге мина дормын, ишонама сізні хакикі мақсадыңызны Skyway біттасыдыр, чөнкі ұ сізні ям йондырса, сізге юлар очылса, бір қанча нәрсаларға еге бұлесіз, хайотыдан бір қанча яқшылыққа еге бұлесіз, ишонама ұмит қылып.